Assalomu alaykum. Bizda yangi oshxona mebeli. Xo'p, bu oshxona mebelimiz 360 joyga установка bo'ldi. Bu 240. Xo'p, bu tomonida Ariston o'radik. Tortma, gaz. Мойка larni qo'yib berdik. Mo'ljallar установка bo'ldi. Мусорка tepasi сушилка, qirg'oqlari plastmassa. Oshiq moshiqlari доводчик, микроволновка ga pech, сушилка lar, led chiroqlar, led chiroqlari sensor и tepadagi chiroqlarni ham установка qilib qo'ydik. Tortmalari vakuum. Benzin laminat materiali.